AQShning Tolibonga qarshi Pokistondagi harakatlari. Yilda mamlakat janubi va sharqida Tolibonning qarshi hujumlari jonlana boshladi. Afg'oniston-Pokiston chegarasida boshqarilishi qiyin bo'lgan tog'li hududlarda bu harakatlarni kuchaytirilgani va bu yerlarda chet ellik ko'ngilli mujohidlar ham bor degan da'volardan so'ng AQSh Pokistonga Tolibonga qarshi kurash uchun o'z bosimini kuchaytirdi va Pokiston hukumatidan Hindu Kush tog'larini kesib o'tib Pokistonga kirgan Tolibon va Al-Qoida a'zolarini qo'lga olishlarini va ularni AQShga topshirishlarini yoki ularni jismonan yo'q qilishlarini talab qildi. 11 sentyabr hujumlaridan so'ng Pokiston AQSh bilan yaqindan hamkorlik qila boshladi va AQShning raketa va qiruvchi samolyotlari uchun havo va quruqlik maydonlarini ochib berdi. Bundan tashqari, Afg'onistonga joylashtirilgan AQSh kuchlarini o'z hududi orqali ta'minlab turdi. Pokiston urushdan oldin Tolibonni Afg'onistonning rasmiy boshqaruvchi sifatida tan olganligi sababli Pokistonda Tolibonning vakolatxonasi ochilgan edi. Lekin AQSh Afg'onistonga hujum qilganidan so'ng Pokiston Tolibonning rasmiy elchisini hibsga oldi. Pokistonning bu harakatlari amalda mustaqil bo'lgan qabilalardan iborat mahalliy xalq bilan Pokiston hukumati o'rtasida katta-katta urushlarni keltirib chiqardi. Ushbu davrda bu mintaqalarda Pokiston Toliboni deb ataladigan yangi tuzilma paydo bo'ldi. Bu harakat Afg'onistondagi Tolibonga qaraganda ancha shiddatli deb bilingan. Global jihod tarafdorlarining muhim namoyandalaridan hisoblangan Abu Zubayda va Xolid Shayx Muhammad, Abu Musab Suri kabi ismlar Pokiston va AQSh qo'shma operatsiyalarida qo'lga olindilar. Atiyatulloh Libiy, Usama bin Laden, Abu Yahyo Libiy kabi shaxslar esa AQShning Pokiston zaminida olib borgan operatsiyalari natijasida shahid qilinadi. 2003-yildan beri janubiy mintaqalar va Hindu Kush tog'lari ustidan mintaqalarda qayta ko'rina boshlagan Tolibon vaqt o'tgan sayin rivojlanib, 2006 va 2008-yillarga kelib atrofga yoyila boshladi. 2009-yilga kelib Tolibon Janubiy Afg'oniston va Pokiston bilan chegaradosh tog'li hududlarda katta maydonlarni egallab oldi va AQSh va Qobuldagi rejim armiyasiga qarshi katta to'qnashuvlarni amalga oshirdi. Garchi AQSh va Qobul rejim armiyasi Afg'oniston bo'ylab havoda va yerda o'tkazgan operatsiyalarida Tolibonni yo'q qilishga qattiq urinishgan bo'lsa-da, ular muvaffaqiyatga erisha olmadilar. Tolibon endi urqoch operatsiyasiga kifoyalanmay, ba'zi qishloq aholi punktlarini egallay boshladi. Bu davrda AQSh boshchiligidagi operatsiyalar Tolibonga qarshi kurash bahonasida Afg'onistonni vayron qilish va tinch aholini ommaviy qirg'in qilish kabi insoniy jinoyatlarga takror qo'l urdi. 2011-yilda AQSh va NATOning Afg'onistondagi harbiy ishtiroki va qurbonlari eng yuqori cho'qqiga chiqdi. Tolibon esa urush tizginini o'z qo'llariga olishga muvaffaq bo'ldi. AQSh va NATO davlatlari o'z hujumlarini kuchaytirar ekan, Tolibon urushni partizan uslubi bilan davom ettirdi. Shu nuqtai nazardan NATO davlatlari ba'zi mintaqalarni katta yo'qotishlar bilan qo'lga olishga muvaffaq bo'lsa-da, bir necha oy o'tgach bu yerlarni yana qo'ldan chiqarar edi. 2011-yildan keyin Qo'shma Shtatlar mamlakatda o'z qo'shinlarini kamaytira boshladi. Xavfsizlik to'liq hukumat kuchlariga topshirildi va AQSh askarlari faqat afg'on askarlarini malakasini oshirish bo'linmasiga o'tkazildi. Borgan sari Tolibonning mamlakatdagi nazorati kuchaya boshladi. 2018-yilga kelib, AQSh Afg'oniston mintaqasining aksariyat qismi Tolibon nazorati ostida bo'lganini tan oldi. Tolibon va tinchlik muzokaralari 2009-yilda AQSh Tolibonni harbiy harakatlar bilan yo'q qila olmasligini qabul qilganidan so'ng Tolibon bilan muzokaralar olib borish loyihasi ilgari surildi. Garchi Hamid Karzai AQShning qaroriga qarshi chiqmagan bo'lsa-da, mamlakatdagi Ahmad Shoh Mas'ud izdoshlari va shiyalar siyosiy harakatlari bunga qarshi chiqishdi. 2010-yilda tinchlik muzokaralar loyihalari rasman e'lon qilindi. Biroq 2010-yil fevral oyida Tolibon tomonidan muzokaralarga rais sifatida tayinlanishi taxmin qilingan Abdulg'ani birodarining Pokiston tarafidan qo'lga olinishi bu jarayonga putur yetkazdi va hatto birodar uchrashuv bahonasida tuzoqqa tushirilgan deb da'vo qilindi. Muzokara ishlari rejalashtirilayotgan bir paytda ham urush o'z haroratida davom etib turdi. 2011-yil iyun oyida Karzai AQSh va Tolibon o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tganligini e'lon qildi. Ammo 2011-yilning avgustida muzokaralar muvaffaqiyatsiz tugaganligi haqida bayonotlar chiqdi. Tolibon muzokaralar davom etishi uchun chet elda o'z vakili va elchixonasi bo'lishini,
uning yopilmasligi va uning a'zolari hibsga olinmasligi kafolatlanishini talab qildi. Natijada Talibonning Qatardagi siyosiy idorasi tashkil etildi. Talibonning Qatardagi vakolatxonasi ochilganidan so'ng ularning tashqi dunyo bilan rasmiy aloqasi va AQSh bilan tinchlik muzokaralari kuchaya boshladi. Talibonning ta'kidlashicha, muzokaralarning ajralmas ikki sharti bo'lib, ularning birinchisi bosqinchi askarlarning mamlakatdan to'liq chiqib ketishlari va ikkinchisi mamlakatda faqat islom hokimiyati barpo etilishidir. Muzokaralar yakunlanmaganligi sababli Afg'onistondagi urush tobora kuchayib boraverdi. Vaqt o'tishi bilan Talibon Afg'onistonda o'z nazoratini kuchaytirdi. Endi nafaqat qishloqlarni, balki ko'plab tuman markazlarini ham boshqarar edi. Talibon harakati 2001-yilga qadar hech qachon erisha olmagan hududlarini o'z markazlariga aylantirdi. Qunduz, Badaxshon, Faryob va Bag'dis viloyatlari bunga misol bo'ladi. Mulla Umar va Mulla Axtarning o'limi. 2015-yilda Talibon harakati Talibon rahbari Mulla Umar 2013-yilda vafot etgani va uning o'rniga Mulla Axtar Muhammad Mansur Talibonga rahbar deb saylangani haqida e'lon qildi. Mulla Umarning o'g'li Muhammad Yoqub otasi hujum natijasida emas, balki kasallik tufayli vafot etganini aytgan. Mulla Umar singari Mulla Axtar Mansur ham Haqqoniya universitetini bitirgan. U ingari Muhammad Nabi Muhammadiy guruhida Sovet ishg'oliga qarshi kurashgan kishilardan hisoblanadi. 1995-yilda universitetni bitirganidan so'ng Afg'onistonga qaytib, Talibon safiga qo'shilib, Talibon davrida turli lavozimlarda ishlagan va AQSh bosqinidan keyin Talibon ma'muriyatida xizmat qilgan. Mulla Axtar davrida Afg'onistonda Talibonning hukmronligi tez sur'atlarda o'sib borar ekan, tinchlik muzokaralari ham davom etdi. 2006-yilning 21-mayida Mulla Axtar o'z avtomobilida ketar ekan, AQSh dronlari tomonidan nishonga olindi va shahid qilindi. Hujum Pokiston chegaralaridagi Balojistonda amalga oshirilgan. Afg'onistonda IShIDning borligi. IShID yetakchisi Abu Bakr Bag'dodiy 2014-yilda xalifalik e'lon qilishi ortidan Afg'onistonda va Pokistonning qabilaviy mintaqalarida turli guruhlardan bo'lgan odamlarning xalifalik ostida birlashishi natijasida bu mintaqalarda ham IShIDning mavjudligi boshlandi. Afg'onistondagi IShID tuzilmasi ko'p jihatdan mahalliy va global miqyosda bir-biridan mustaqil bo'lgan toifalardan tashkil topgan. IShID Afg'onistonning ayrim mintaqalarida 2014-yil oxiridan boshlab tuzila boshladi. Afg'onistondagi IShID tuzilmasining asosini O'zbekiston Islomiy harakati a'zolari, Pokiston Talibonining sobiq a'zolari va Afg'oniston Talibonining ostonli sobiq a'zolari tashkil qilingan. Shu nuqtai nazardan IShIDning mamlakatda 3ta tayanch punkti mavjud bo'ldi. Birinchi va ikkinchisi Afg'onistonning sharqiy qismida Pokiston Talibonining sobiq a'zolari tuzilgan Nangarxor va Kunar viloyatlari. Uchinchisi O'zbek kuchlari faol bo'lgan mamlakatning shimolidagi Jo'zjon viloyatining janubiy qismi. Afg'onistonda IShIDga asosan quyidagi turdagi insonlar a'zo bo'lgan. Afg'onistondagi Talibonni tark etgan yoki qilgan jinoyatlari tufayli ishdan bo'shatilgan ismlar. Pokiston operatsiyalaridan so'ng Afg'onistonga chekingan va o'zlaricha mustaqil harakat qilib, Pokiston Talibonidan ayrilgan ba'zi guruhlar. Al-Qoida kabi guruhlarni tark etgan va mintaqada IShIDga qo'shilgan ba'zi kamsonli kishilar. Dunyoning boshqa mintaqalarida bo'lgani kabi, Afg'onistondagi IShIDning tuzilish jarayonining asosi 2014-yil iyun oyida IShID yetakchisi Abu Bakr Bag'dodiy tomonidan xalifalik e'lon qilinishi ortidan boshlangan. Iroqda faol bo'lgan bu jamoat 2013-yilgacha Talibon haqida ijobiy bayonotlari bilan tanilgan edi. 2014-yilda IShID tomonidan xalifalik e'lon qilinishi bilan tashkilot Afg'onistonda o'zi uchun yangi baza yaratish tashabbusini boshladi. Ushbu tashabbuslar vaqt o'tishi bilan mintaqada o'z ta'sirini ko'rsata boshladi. Afg'onistonda IShIDning rivojlanishining eng katta sabablaridan biri Al-Qoida bilan aloqasi bo'lgan sobiq Talibon a'zosi va Guantanamo'da mahbus bo'lgan kishi Afg'oniston fuqarosi Abdurahim Muslim do'stning IShIDga a'zo bo'lishi bo'ldi. IShIDning Suriyadagi va Afg'onistondagi kirdikonlari ochilganidan so'ng Abdurahim Muslim do'st 2015-yilning oxirida tashkilotni qattiq tanqid qildi va IShIDni tark qilganini e'lon qildi. Bundan oldinroq 2014-yilning oktyabr oyida Pokiston Talibonining ko'zga ko'ringan ismlaridan bo'lgan Hofiz Said Xon va Shahidulloh Shahid IShIDga bayat berishdi. Bu ikki kishining ta'sirlari
Iroqda faoliyati bilan maydoni kengaygan tashkilot 2015-yil 10-yanvarda mintaqadan chiqargan videolavha orqali IŞİD'ning Afg'onistonda borligini rasman e'lon qildi. IŞİD vakili Abu Muhammad al-Adnani 26-yanvarda e'lon qilgan bayonotida ushbu tashkilotni tan olishlarini va IŞİD'ning Xuroson viloyati tashkil etilganligini e'lon qildi. Afg'onistonda birinchi bo'lib IŞİD'ga ko'proq moyillik ko'rsatgan xorijlik mujohidlarga, ayniqsa o'zbek mujohidlariga nisbatan qattiq tekshiruv ishlari boshlandi. IŞİD tashkiloti Afg'onistonda rivojlanishni boshlaganidan so'ng Taliban dastlab mahalliy tashabbuslar orqali mahalliy qabilalarning IŞİD bilan bog'lanishiga yo'l qo'ymaslikka harakat qildi. Taliban harakati 2015-yilning o'rtalariga qadar IŞİD bilan tinch muzokaralar olib borish yo'lidan bordi. Ma'lum qilinishicha, Taliban rahbari Mulla Axtar Mansur IŞİD yetakchisi Bag'dodiyga xat yozgan va Afg'onistondagi kurashni Taliban olib borayotgani va bu ishda IŞİD ularga xalaqit bermasligi kerakligini bildirgan. Tinchlik uchun harakatlar muvaffaqiyatsiz tugaganidan so'ng Taliban keng qamrovli operatsiyalar o'tkazib, IŞİDni mag'lub etish strategiyasini qabul qildi va ikki guruh o'rtasida to'qnashuvlar boshlandi. Ushbu voqealardan so'ng Taliban harakati IŞİD'ga qarshi maxsus o'qitilgan bo'linmalar tuzdi va shu bilan birgalikda Qizil birlik deb nomlangan maxsus kuchlarini ham shakllantirdi. Boshqa tomondan IŞİD 3 viloyat, Juzjon, Nangarxor va Kunarda kundan-kunga kuchayib, atrofdagi viloyatlarda qayta tuzilishga harakat qildi. Afg'onistonning Hilmat, Farax, Faryob, Juzjon, Baglan, Kunar, Nangarxor, Qobul, Lagman va Logar viloyatlarida Taliban va IŞİD o'rtasida jiddiy to'qnashuvlar yuzaga kelgan. 2018-yilga kelib, Taliban o'zining yangi yetakchisi Haybatulloh Oxunzoda rahbarligida mamlakatdagi IŞİD'ga qarshi keng qamrovli operatsiyalar o'tkazishni boshladi. Birinchi nishon asosan IŞİD'ga aloqador o'zbeklar guruhlari nazorati ostidagi mamlakat shimolida joylashgan Juzjon viloyatining janubi edi. Juzjon viloyatining ba'zi tumanlarida 1 oyga yaqin davom etgan to'qnashuvlar natijasida Taliban IŞİD'ni to'liq o'rab oldi va mag'lub etdi. 2018-yilning iyul oyida bo'lib o'tgan hujumda Taliban bilan davom etayotgan to'qnashuvlarda ko'plab IŞİD a'zolari o'ldirilgan yoki asirga olingan. Bo'lib o'tgan to'qnashuvlarda Taliban harakati IŞİD'ni to'liq mag'lub etishga muvaffaq bo'ldi. Boshqa tomondan AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan Qobul hukumat kuchlari vertolyotlar yordamida ularga taslim bo'lgan IŞİD a'zolarini xavfsiz hududlarga evakuatsiya qildi. Taliban so'zchisi Zabihulloh Mujohidning aytishicha, IŞİD va Taliban o'rtasida bo'lgan to'qnashuvlarda AQSh samolyotlari IŞİD foydasiga Taliban pozitsiyalariga qarshi havodan zarbalar berib turgan. Shuningdek, Talibonga aloqador rasmiy manbalar AQSh va Qobul hukumat kuchlariga tegishli harbiy samolyotlar Talibonning IŞİD'ga qarshi operatsiyalar o'tkazgan davrda Talibonga qarshi ko'p marotaba havodan zarba berganliklarini va IŞİD'ning maydondagi manfaatlarini himoya qilganliklarini ta'kidlaganlar. Taliban harakatining Afg'onistondagi mintaqalarda, xususan Juzjon, Nangarxor hamda Kunar viloyatlarida o'tkazgan qattiq operatsiyalardan so'ng Afg'onistonda IŞİD faoliyatida keskin pasayish kuzatildi. Tashkilotning hujumlari asosan yashirin uylarda rejalashtirilib, vaqti-vaqti bilan turli viloyatlarda, asosan Nangarxorda hamda poytaxt Qobulda o'z hujumlarini davom ettirib kelmoqda. Hujumlar asosan fuqarolar yig'iladigan bozorlar kabi yumshoq hadaflarga qaratilgan. Talibonda Haybatulloh Oxunzodaning davri. Mulla Axtarning vafotidan so'ng uning muavvini bo'lgan Mulla Haybatulloh Oxunzoda Talibonga amir deb saylandi. Bu kishi Mulla Umar va Mulla Axtarga nisbatan harbiy va siyosatdan ko'ra ko'proq ilmiy tarafga yon bosgan. Haybatulloh Oxunzoda davrida Talibonning Afg'onistondagi qudratini jang qilish orqali oshirish va tinchlik muzokaralarini olib borish strategiyasi davom etdi. Oxunzoda davrida Taliban harakati professionallikka ahamiyat berib, mintaqaviy va global miqyosda siyosiy qadamlar tashladi va jiddiy yutuqlarga erishdi. Bu davrda Hizb Islomiyning yetakchisi Gulbiddin Hikmatyor 2016-yilda Qobuldagi ma'muriyat bilan kelishuvga borib, 20 yildan so'ng Qobulga qaytib keldi. Lekin Hikmatyor siyosiy jihatdan Qobul hukumatiga qarshi muxolifatini davom ettirdi va tinchlik muzokaralarida Talibonga yaqin yo'lni ma'qul ko'rdi. Hikmatyorning hukumat bilan kelishuvga borganidan so'ng, Hikmatyorga aloqador ko'plab qurolli guruhlar Hizb Islomiyni tark etib, Taliban safiga qo'shildi. 2017-yilda ish boshlagan AQSh prezidenti Donald Trump Afg'onistondagi urushini juda qimmatga tushganini va AQSh manfaatlariga zid ekanligini ta'kidlab, AQShning Afg'onistondan butunlay chiqib ketishini va AQSh Taliban muzokaralarini tezlashtirish shartlarini aytdi.
2018-yilning oktyabr oyida Pokiston Mulla Abdulg'ani birodarni ozod qildi. Mulla Abdulg'ani birodar keyinchalik AQSh va Taliban muzokaralarida asosiy rolni o'ynagan shaxslardan biri bo'ldi. Taliban rahbari Haybatulloh Oxunzoda Tramp davrida Taliban va AQSh muzokaralarini tezlashtirish uchun o'zining diplomatik hujumlarini boshladi va rasmiy tashriflar bilan ko'plab mamlakatlarga delegatsiyalar yubordi. Bu delegatsiyalardan asosiy ko'zlangan maqsad AQShni tezroq muzokara stoliga o'tirishga majbur qilish edi. Buning natijasida AQSh va Taliban o'rtasida tinchlik muzokaralar kutilganidek tezlashib ketdi. Muzokara jarayonida Taliban Afg'onistondagi urushlarda ustunlikka ega ekani bilan AQShga nisbatan ajralib turardi. AQSh va Taliban o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar 2018-yil oktyabr oyida rasman boshlandi. Taxminan 14 oy davom etgan muzokaralardan so'ng 2020-yil 29-fevralda AQSh va Taliban o'rtasida mahbuslarni o'zaro ozod qilish va AQShning Afg'onistondan 2021-yilning may oyida to'liq chiqib ketish to'g'risida tinchlik bitimi imzolandi. Ushbu bitim Qobuldagi afg'on hukumatini xavotirga solib qo'ydi. Agar AQSh armiyasi, ayniqsa AQShning havo kuchlari mamlakatdan chiqib ketadigan bo'lsa, Taliban Qobulga kirib, rejimni ag'darib tashlashdan ular xavotirda edilar. Qobul rejimi ushbu kelishuvga oid eslatmalari haqida bayonotlar berdi. Taliban harakati kelishuvga binoan Qobul rejimi armiyasi a'zolarining asirdagi mahbuslarini ozod qilgan bo'lsa, Qobul hukumatı Taliban mahbuslarini kelishuvga zid ravishda ko'p marotaba ozod qilishdan bosh tortgani Talibanning g'azabiga sabab bo'ldi. Kelishuvga zid bo'lgan voqealar tufayli Afg'onistondagi urushlar yana qaytadan jonlana boshladi. Ammo urushlar 2019-yilga nisbatan 2020-yilda 2 baravarga kamaygan edi. 2020-yilning noyabr oyida prezident etib saylangan va 2021-yilning yanvarida ish boshlagan AQShning yangi prezidenti Jo Baydenning jamoasi Tramp davrida qilingan kelishuvga xilof ravishda AQShning Afg'onistondan chiqib ketishiga tayyor emasligini va 2021-yilning may oyida AQShning Afg'onistondan chiqib ketishi tugamasligini aytgan. AQSh ma'muriyatining bu shakldagi ahdlarini buzishlari tinchlik jarayonini jiddiy ravishda xavf ostiga tashlab qo'ydi. Bundan tashqari, AQSh o'zi imzolagan shartnomani bajarmaganligi tufayli qattiq tanqidlar ostida qoldi. AQShning xiyonati Talibonga qarshi bo'lgan afg'on guruhlarining AQShning Afg'onistonda qolishi kerakligi haqida e'lonlar chiqarishga jasoratlantirdi. Bundan tashqari, Eron tomonidan qo'llab-quvvatlangan guruhlar AQShning chiqib ketishi Sovet ittifoqining chiqib ketganidan keyin bo'lgani kabi yana bir bor yangi fuqarolar urushini keltirib chiqaradi deb da'volar qildilar. Boshqa tomondan Taliban rasmiy bayonotlarida agar AQSh tinchlik bitimini buzadigan taqdirda ham doimiy kurashga tayyor ekanliklarini bildirdi. Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistonni to'laligicha tark qilishini va'da bergan may oyi kirganidan so'ng Taliban o'z harakatlarini tezlatishni boshladi. Birinchi bo'lib Taliban butun tog'li zonalarni va u yerlarda joylashgan askariy lagerlarni qo'lga kiritishga ahamiyat qaratdi. Ishlar shu darajada tezlab ketdiki, 2 oy mobaynida 200 atrofidagi rayon markazlari Talibonning nazorati ostiga o'tdi. Taliban harakati butun rayonlarni qo'lga kiritganidan so'ng 6-avgustdan boshlab viloyat markazlariga diqqat e'tiborlarini qaratdi. Zarand shahridan fath qilishni boshlagan Taliban 13-avgustgacha 16 ta viloyat shahar markazlarini qo'lga olishga muvaffaq bo'ldi. Oxir-oqibat 15-avgustda Taliban Qobulni fath qilib, AQSh va NATO bosqinchi kuchlari ustidan tarixiy g'alabasini qo'lga kiritdi. Qobul fath qilinganida Ahmad Shoh Mas'udning qal'asi hisoblangan Panjshir viloyatidan boshqa barcha viloyatlar Taliban hukmronligiga taslim bo'lgan edi. Panjshir viloyati ham takror-takror olib borilgan tinchlik muzokaralari va uzoq davom etgan harbiy hujumlardan so'ng Taliban nazorati ostiga o'tdi. Ko'p insonlarda xosatan Afg'onistondagi vaziyatni faqat oxiridan kuzatishni boshlaganlar nazdida oxirgi bir hafta ichida Talibonning Afg'onistonni qariyb yarmini rasman qo'lga olishi juda ajablanarli ko'rindi. Aslida shaharlar ko'pchilik o'ylaganidek bir hafta ichida emas, balki 20 yil mobaynida olib borilgan sabrli kurash natijasida Talibonning qo'liga o'tganidir. Shaharlarni Talibonga bir zumda taslim bo'lgan deb o'ylash xuddi katta daraxtni yiqitish uchun ostiga bolta bilan berilayotgan zarbalarning oxirini ko'rib, daraxt faqat shu zarba bilan yiqildi deyish bilan barobar bo'ladi. Chunki Afg'onistonda 2001-yildan beri davom etib kelayotgan bu uzun urush bor. Oxirgi amalga oshirilgan g'alaba deyarli har kuni davom etgan shiddatli janglar natijasida yuzaga kelgan. Ikkinchi javob. Talibonning so'nggi hujumlarining bu darajada tez bo'lganligining yana bir sababi Talibonning eski partizan uslubida jang qilishidir.
Tolibon harakati ko'p yillar mobaynida bu taktikasi bilan bosqinchi va hukumat kuchlarini zaiflashtirdi va ularni shahar markazlariga chekinishga majbur qildi. Partizan kurashlariga turib bera olmagan hukumat kuchlari o'zlarini yaxshiroq himoya qilish uchun shaharlarga chekindi. Tog'li mintaqalarning tamoman bo'shatilishi hukumat kuchlarining shahar markazlarida Tolibon tarafidan qurshovga olinishiga sabab bo'ldi. Natijada Tolibon endi tog'li mintaqalarda xotirjam harakatlanadigan bo'ldi. Va hukumat kuchlarining tog'li hududlardagi Tolibonga qarshi hujum uyushtirishga imkoni qolmadi. Tog'li hududlarda jiddiy kuch markazlarini qo'lga kiritgan Tolibon uzoq yillar mobaynida harbiy salohiyatini ancha kuchaytirib oldi va eng oxiri 3 oy ichida o'z qurshovi ostidagi shaharlarni juda osonlik bilan qo'lga kiritdi. 3-javob. Tolibonning tezlik bilan ilgarilashiga yana bir sabab Tolibon katta miqdorda xalq dastagiga ega bo'lganidir. Afg'on fuqarolarining 77% tog'li hududlarda yashaydigan bo'lib, ularning faqat 23% shaharlarda yashaydi. Tolibon harakati mana shu 77% xalqning aksariyatining dastagiga ega bo'ldi. Hatto Afg'onistondagi mintaqalar hukumat kuchlaridan Tolibon kuchlariga o'tayotgan vaqtlarda xalq tashqariga chiqib, bu yutuqlarni tantanali ravishda kutib olganliklari tasvirlarga olingan. 4-javob. Tolibon xalq oldida hurmatga ega shaxslar, qabila boshliqlari, raislar bilan aloqalarini yaxshi olib bordi. Ularning ko'ngillarini xotirjam qildi. Shu sababdan ko'plab shaharlar urushsiz taslim bo'ldi. Qabila boshliqlari hukumat kuchlarini taslim bo'lishlariga qanoatlantirdi. 14-avgustgacha olingan 19 viloyatdan faqat Hilmand viloyati markazida to'qnashuvlar kuzatildi. U ham bo'lsa, AQSh havo kuchlarining havo dastagi bilan amalga oshirilgan edi. 5-javob. Hukumat kuchlarini parchalangan holati. Tolibonga qarshi kurashayotgan askarlar o'z maoshlarini hukumatdan oladigan askarlardan iborat edi. Bu kuchlarning bir-biridan mustaqil tartiblari, bir-biriga ishonmasligi, aloqa zichligining yetishmasligi Tolibon kuchlarining tezlashib ketishiga yana bir sabab bo'ldi. Bir nechta mintaqalardagi hukumat kuchlari bir-biri bilan kelisha olmaganliklari sababli qo'llaridagi mintaqalarni Tolibonga tashlab chiqib ketishga majbur bo'lishdi. 6-javob. Hukumat kuchlarida ruhiy kuchining zaiflashib ketgani. Katta miqdordagi yordamlarini Amerika kuchlaridan olib turgan hukumat kuchlari yordamlarini ham kesilish ehtimoli bo'lgani uchun ruhiyatlari tobora zaiflashib, Tolibonga qarshi kurashning ma'nosi qolmaganini anglab yetishdi. Bunga qo'shimcha Tolibonning umumiy e'lon qilgan af qarori ham hukumat askarlarining juda ko'pchiligi o'z qurollarini tashlashlariga yana bir katta sabab bo'ldi. O'zining strategik ahamiyati, keng yerlari, boy salohiyatli resurslari va tez sur'atlarda ko'payib borayotgan aholisi 2021-yilga kelib Osiyoning eng muhim davlatlaridan biri bo'lgan hamda 1978-yildan beri urush nomi bilan zikr qilinayotgan Afg'onistonning kelajagi butun mintaqani xavotirga solmoqda. Tolibon harakatining AQSh bosqinidan keyin eng og'ir sharoitlardan chiqib qayta tiklanishi, AQSh va NATOning kuch-qudratiga qaramasdan Afg'onistonda yana qaytadan kuchayib ketishi bu harakatning Afg'oniston kelajagida bardavom bo'lishiga va yetakchi rol o'ynashiga dalil sifatida ko'rinmoqda. 1996 va 2001-yillarda davlatni boshqarish tajribasiga ega bo'lgan va o'tgan davrga qaraganda siyosiy va xalqaro munosabatlarda ko'proq tajribaga ega bo'lgan Tolibon, agar Afg'onistonda harbiy hukmronlikni o'rnatsalar, davlat boshqaruvida hech qanday qiyinchiliklarga duch kelmasligi kutilmoqda. Bunday holda Tolibonning Afg'onistondagi etnik muvozanati bir maromda saqlanib turishi Tolibonning eng muhim vazifalaridan biri hisoblanadi. Biz sizga taqdim qilgan bu video lavhalar Afg'onistonning o'tmishidan hozirgi kunigacha bo'lgan qisqacha tarixi edi. E'tiboringiz uchun rahmat, bizni kuzatib boring.